Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Koreyaga ketayotgan mehnat muhojirlari shartnomani buzganlik uchun oyiga 1500 dollardan jarima to'laydigan bo'ldi. Joriy yildan Koreya Respublikasiga mehnat qilish uchun ketayotgan fuqarolar uchun yangi tartib joriy etilmoqda. Bu haqda Tashqi mehnat migratsiyasi masalalari agentligi rahbari Kunuqtosga ma'lum qildi. Avvaldan belgilangan tartibga ko'ra fuqarolar va koreyalik ish beruvchilar o'rtasida 4 yil 10 oy muddatga mo'ljallangan mehnat shartnomasi tuziladi. Biroq barcha mehnat migrantlari ham bu muddat oxiriga qadar ish joylarida qolishayotgani yo'q. Ba'zi fuqarolarimizning shartnomadagi ish joyiga va oylik maoshiga qanoatlanmay ishdan ketib qolish holatlari kuzatilmoqda. Va holanki bir joyda mehnat qilsa, maosh ham muttasil oshib boradi. Bunday munosabat ikki davlat o'rtasidagi hamkorlikka salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin, dedi Tashqi mehnat migratsiyasi masalalari agentligi rahbari Ravshan Ibragimov. Avvalgi qoidalarga binoan agar mehnat muhojirlari Koreyada shartnomasini bekor qilib ish joylarini o'zgartirishsa, 1000 AQSh dollari miqdoridagi bir martalik jarima to'lashga majbur bo'lishardi. Endilikda bunday holatlar kuzatilganda, xodim shartnoma muddati oxiriga qadar qolgan har oy uchun 1500 AQSh dollari miqdorida jarimaga tortiladigan bo'ldi. Ma'lumot uchun, Koreya Respublikasiga O'zbekistondan tashqari yana 15 ta davlat o'z fuqarolarini mehnat qilish uchun yuboradi. Agentlik rahbarining ta'kidlashicha, yangi tartib mazkur davlatlar tajribasini o'rgangan holda joriy qilinmoqda. Xususan, Vietnam xuddi shunday vaziyatlar uchun 3000 dollarlik jarima belgilagan. Sofsavdo.ru endi Abu Sakida soch va soqol chiqaradigan, 1 oyda 10 kg semirtiradigan, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan va ko'plab ishonchli mahsulotlarni Sankt-Peterburgdagi Abu Sakid telefon do'konidan ham topishingiz mumkin. Tez kunda Moskvadagi do'konda ham sotila boshlanadi. Sizni Sadovaya ulitsa 32 da kutamiz. Moskva va Peterdan metrogacha dostavka qilib beramiz. Dostavka pullik. Agar manzilimizga o'zingiz kelsangiz, ancha arzonga tushasiz. Do'konimizda soch va soqol chiqartiradigan maxsus apparatlarni ham topishingiz mumkin.